Endi haqiqatdan ham, do'stlar, buni ichinde tovuqmi, jo'jami yashagandan keyin haqiqatdan oltin tuxum bo'ladi-da. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bugun sizlar bilan sog'lik omonlikda ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Sizlar bilan 4 Setga kanalimizni video boshlangandan bir layklarni bosib bersangiz, sizlardan bag'oyat minnatdor bo'lamiz. Bizlar bu shijoat bag'ishlaydi. Yangi zakazimiz, do'stlar, yaqindan bir chetlarini ko'rsatib o'tsa do'stimiz, bu razmeri balandlik 1,20, enini 1,30, uzunligi 3 metr tashkil etiladi. Bu zakazimiz Urganch shahriga ketadi, xudo xohlasa, do'stlar. Ko'rishlaringiz mumkin. Hozir buni nasi bor. Bu 2 комнатный bo'lgan. Xo'p, do'stlar. Yana 2 комнатный. Bu yerda отдельный yana bir setka bor o'rtada. Do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, bu yer почти 1 metr. Bu yerda jo'jalarni saqlaydi. Jo'jalarni saqlaydi bu yerda, do'stlar. Keyin yana bu yoqda bemalol, yana qarang, bemalol kirasizlar. Yana bu yerda qo'noqi bor. Bu yerdan don chiqarib yeydi, kallasini chiqarib tovuqlar. Bu yerda tovuqlar bemalol harakatlanaveradi. Va bu yerda, do'stlar, eng asosiysi hamma bizani stildagi yana o'sha narsani qo'ysa, bemalol bu yerdan ham tuxumini olib biladi. Tuxum omborini bu yerda qo'ysa, bemalol natib biladi. Razmerini tushunib o'tdingizlar. 1,20, 1,30, 3 metr, do'stlar. Xo'p, buni hech qanday nadan materialdan ayolmadi. Чёткий zo'r расход ketdi mana, do'stlar. Yurt 3 tane eshik oldi. 3 tane eshik. Mana, do'stlar, yana ko'rib turganlaringizdek, yaqinroqdan olib ko'ring. Yana qarang. Bu ichida sim, ustidan rezin qaplangan, o'ta chidamkor, 4-5 yil bemalol shu sezonni chiqarib beradi shu setga, xudo xohlasa. Ko'rib turganlaringizdek, hamma yerni yashil makonda yuradigan tovuqlar uchun yashil makon deb ishladik. Dona idollarına bir baho berasiz, yaqinroqdan olib ko'rsatib bering. Do'stlar, bu ko'rib turganlaringizdek razmerlarni tushuntirib o'tdik. 1,7 talashinalikdagi metr 17-18 metrlik profildan ishlab berdik. Setkalarni metri 35 ming so'mlik setkadan ishlab berdik, do'stlar. Buna 4 kun vaqtimiz ketdi. O'zlaringiz mehnatni qadrlaydigan insonlar bo'lsangizlar, bir layklar bosib bersangiz, sizlardan bag'oyat xursand bo'lamiz. Shu Urganch zakazimiz 1,5 million bilan sotib beradigan bo'ldik, do'stlar. Do'stlar, bizada rulonoviy setkalarni 50 xil, 60 xildan ortiqi, 100 xildan oshiqi bor va 3D zaborlarni 40-50 xildan oshiqi bor, do'stlar. Biza bilan bog'langan bo'lsangizlar, batafsil ma'lumotlarni berib o'tamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda sog'lik omonlikda ko'rishguncha.